Motoristman deb чистый mashina purishsiz. Yolg'ondan motoristman deb, ha? Assalomu alaykum, Avtorial 111 kuzatuvchilarimiz. Xudo xolasa, Avtorial 111 da bugun navbatdagi savdomiz 2008-yil Nexia 1larning eng so'ngida chiqqan Nexia 1 mashinamiz. Qaymoq цвет, lyuks konditsioner Donus mashinamizni Xudo shukr og'amizga berdik mana Xivadan motorist og'amiz. Yaxshi kunlarga mining deymiz, soting deymiz, qil xayrni ko'ring, ag'a, rozimisiz? Markazga rozi. Tavsiya eta olasizmi? Havo tavsiya etaman, kelib olsinlar. Yuramiz. Xiva? Internetdan ko'rib kelib oldim. Ha, Instagramdan. Ha, Instagramdan. Obuna ko'rib bo'lib qo'yibsiz? kelib. Obuna bo'lib qo'yibmiz. Xivani o'zidanmisiz? Ha. Xivadan брат lar ko'p. Ha, Xivadan. Молодец. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayrni ko'ring, ag'a. Mashinamiz narxini necha so'm bo'ldi? 33 bo'ldi mashina bu. Stoplari o'ziniki, hamma narsasi o'ziniki. Mashinamiz зазор larni e'tibor berib qo'yasizlar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Donus eshiklardan полный o'zining заводской germetiklarida turibdi. Чётко sal-sal endi sari tushgan.